Gunohini oshkora qilaveradigan odamni ustidan gapirsa bo'laveradi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytdilarki: "Kullu ummati ma'afa illal mujahira." Mani ummatimni hammasi afu qilinadi inshaalloh, dedi. Ha? Ummatimni hammasi afu qilinadi inshaalloh, illa mujohir afu bo'lmaydi, dedilar. Mujohir kim, deb so'rashdi odamlar. Mujohir, dedi, kechasi bir ishni qiladi. Uni aybini Alloh taolo bekitib qo'yadi-yu, keyin kunduzi o'zi chiqib, "Man kechasi undoq qildim, bundoq qildim", deb odamlarga maqtanadi. Ana shu mujohir, dedilar. Demak, gunohni tap tortmasdan ochiq oshkora xaxolab, kulib, "Mana biz qilyapmiz", deb qilganlar mujohir. "Man o'qivordim, bu qivordim", deb gunoh ishini maqtaganlar mujohir. Ana Rasuli Akram alayhissalotu vassalomni ummatini ichidan bitta toifa afu qilinmasan ekan, shular qilinmas ekan. Ana shularni tiriklar gapirsa bo'lar ekan. Bu mana qo'rqmasdan, Xudodan qo'rqmasdan ochiqdan ochiq o'zini qilgan gunohini maqtanib yuribdi, axloqsizligini maqtanib yuribdi, batarligini maqtanib yuribdi. Bu odamdan ehtiyot bo'linglar, u bu desa bo'ladigan bir holat ekan.